Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. NATO bizni yerimizga Rossiya bostirib kirgandan so'ng o'zining nimalarga qodirligini juda yaxshi namoyon qildi. NATO Rossiyadan shu darajada qattiq qo'rqishini mana hozir men aniq tushunib yetdim. Shunday ekan, endi bu tashkilot Ukrainani o'z safiga qo'shish istagini o'zi bildirsa ham, men darhol ha degan javobni bermasdim. Bu NATOning nafsoniyatiga tegadigan gaplar eslatib o'tamiz. 21 mart kungi Ukraina prezidenti Zelenskiyning bayonotida yangragan gaplar sanaladi. Zelenskiy yana o'z bayonotida Vladimir Putinni shu kunga qadar o'ylantirib kelgan juda ajoyib savolga nuqta qo'yib javob bergan. U ham bo'lsa, Kiyev va boshqa shaharlarni tantanali ravishda Putinga topshirish to'g'risidagi savol. Vladimir Zelenskiy 21 mart kungi bayonotida shunday deydi: "Bir eshitib ko'ring-a, Rossiya bizni shaharlarimiz kalitini o'z ixtiyori bilan topshiradi deb o'ylasa, xato qiladi. Buning uchun Rossiya bizni boshdan oyoq qirg'in qilish kerak. Qolaversa, hozir ko'pchilik Ukrainani mag'lubiyat haqida gapirmoqda, ammo ruslar barcha Ukrain yerlarini qo'lga olganda ham ular mamlakatni boshqarish uchun avvalo referendum o'tkazish kerak bo'ladi. Shu referendumda xalq Rossiya hukmronligi ostida yashashga rozi bo'lsagina Putin Kiyevga to'liq buyruq bera oladi." Darhaqiqat Vladimir Zelenskiyning Ukraina butunlay Rossiya qo'liga o'tgandan keyingi holat bo'yicha bunday gaplarni oldindan taxmin qilishi uni katta siyosatga allaqachon tushuna boshlaganidan daraklik beradi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.